Markazi ve iç çizilgen burçaklar. Arasında aylana tasvirlangan ve aylanada aylana merkezinde burçağının üçü joylaşgan. Eğer burçağının üçü aylana merkezinde joylaşgan olsa, o halde bu burçak merkezi burçak deyip yurtuladı. Merkezi burçağının gradus ölçüğü ve utrargen yoyunun gradus ölçüğü bir hal buladı. Arasında körüp durupsuz, her ikilası 100 gradustan deyip belgilengen. Yani burçayını kattalaştıramız. Yani onlar bir kılı özgürlüğü yaptı. En katta merkezi burçak bu tuğla aylanış burçakı buladı. Yani 360 gradus buladı. Yani bunun tolduruçu merkezi burçak. Yani ikinci merkezi burçakını görüşümüz mümkün. Bunun tolduruçu merkezi burçak. Bu iki de merkezi burçaklar yığındısı 360 gradus keteyim. Yani mesela 120 gradus bu, ikincisi 240 gradus. Bunların yığındısı 360 gradus keteyim. Yani içki çizilgen burçak. Üçü mana üçü S noktada bo'lgan mana bu burchakni qaraymiz. Burchakning tomonlari aylanani kesib o'tyapti. Mana S, B, S, A. Bunday burchak ichki chizilgan burchak deyiladi. Ichki chizilgan burchak unga mos markaziy burchakning yarmiga teng. Boshqacha qilib aytganda ichki chizilgan burchak o'zi tiralgan yoyning yarmiga teng. Yarmi bilan o'lchanadi. Yani bundan quyidagi muhim xulosalar kelib chiqadi. Muhim natijalar kelib chiqadi. Birinchisi, bir yoyga tiralgan barcha ichki chizilgan burchaklar teng bo'ladi. Mana bu yerda A, B mana bu yoyga tiralgan barcha ichki chizilgan burchaklar teng bo'ladi. Masalan, sen nuqtani biz o'zgartirib ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'zga qanday o'zgartirsak ham 60 gradusgacha qolyapti. Bu hamma ichki chizilgan burchaklar mana bu A, B yoyga tiralyapti, shuning uchun ular bir-biriga teng bo'lyapti. 60 gradus o'zgarmayapti. Ikkinchisi, diametrga tiralgan ichki chizilgan burchak 90 gradusga teng bo'ladi. Endi mana bu diametr hosil qilaylik. Ya'ni mana bu markaziy burchak 180 gradusga teng bo'lsin. Mana 180 gradus. Bu diametr hosil bo'ldi. AB diametr. Endi C ichki chizilgan burchakni qaraydigan bo'lsak, u 90 gradus bo'ladi. Ya'ni diametrga tiralgan ichki chizilgan burchak 90 gradusga teng va aksincha agar ichki chizilgan burchak 90 gradusga teng bo'lsa, u diametrga ham tiralgan bo'ladi. 90 gradusga teng diametrga tiralgan va aksincha diametrga tiralgan 90 gradusga teng. Endi teng vatarlarni ko'rib chiqamiz. Mana rasmda ikkita teng vatarlar ko'rsatilgan. Bittasi AB, ikkinchisi YF. Ya'ni vatarlar uzunliklari teng. U holda ularni teng vatarlar tortib turgan yoylar ham teng bo'ladi. Ya'ni AB yoy YF yoyiga teng bo'ladi. Ya'ni bu yerda bir nuqtani ham qo'shishimiz mumkin. Chunki masalan YF yoy desek, mana bu katta yoy ham tushunilishi mumkin. Shuning uchun ana bo'lishi uchun ko'pincha mana bu YMF deb yuritiladi. Boshqa bir nuqta ham kiritiladi-da YMF yoy deb yuritiladi. Agar vatarlar teng bo'lsa, bu vatarlar tortib turuvchi yoylar ham teng bo'ladi. Ya'ni yoylarning uzunliklari ham teng bo'ladi. Ularning gradus o'lchovlari ham teng bo'ladi. Bu yoylarga mos keluvchi markaziy burchaklar ham teng bo'ladi. Endi ikki parallel to'g'ri chiziqlar orasidagi yoylar arasında aylana ko'rsatilgan ve aylanani kesib o'tuvchi ikkita paralel to'g'ri chiziqlar ko'rsatilgan. Paralel to'g'ri chiziqlar orasidagi mana bu yoylar DF ve SE yoylar teng bo'ladi. Ya'ni ularning uzunliklari teng bo'ladi. Hattoki ularning gradus o'lchovlari ham teng bo'ladi. Ularga mos markaziy burchaklar ham teng bo'ladi. Navbatdagisi urinma va urinish nuqtasidan chiquvchi vatar orasidagi burchak. Mana bu yerda bu rasmda
aylanaga urunma o'tkazilgan, aylana mana aylanaga B nuqtada urinyapti. Bu urunma BC vatarni qaraymiz. Endi BC vatar va shu B nuqtada urungan urinuvchi mana bu urunmani orasidagi burchakni qaraymiz. Bu burchak shu o'zi tiralgan mana bu yoyni bu burchakni ichidagi BC yoyini qaraymiz. BC yoyiga mana A3da turgan ichki chizilgan burchak tiralib turibdi bu yoyga. Vatar va urunma orasidagi mana bu burchak mana shu A3dagi ichki chizilgan burchakka teng bo'ladi. Ya'ni BC yoyiga tiralgan ichki chizilgan burchakka teng bo'ladi. Mana C nuqtani o'zgartirib ko'raylik. O'zgartirdik. Ana har ikkalasi ham 61 gradusdan. 61 gradus, 61 gradus. Mana bu ichki chizilgan burchak BC yoyiga tiralyapti. Bu yoy mana bu burchakning ichida turibdi. BC va urunma hosil qilgan burchakning ichida joylashgan. Shunday qilib urunma va urinish nuqtasidan chiquvchi vatar orasidagi burchak ular orasidagi yoyga tiralgan ichki chizilgan burchakka teng. Ya'ni mana bu burchakka teng. A nuqtani o'zgartirsak ham bu burchak o'zgarmaydi mana. Chunki bitta yoyga tiralgan barcha ichki chizilgan burchaklar teng bo'ladi. Hammasi 61 gradus. O'zgarmaydi. Agar C nuqtani o'zgartirsam, u holda bu burchak o'zgaradi. Masalan 40 mana 44 gradus. U holda mana bu 44 gradus, ichki chizilgan burchak ham 44 gradus. Yuqorida aytib o'tdik. Markaziy burchak ichki chizilgan burchakdan 2 marta katta bo'ladi. Ya'ni bitta yoyga tiralgan bo'lsa, markaziy burchak va ichki chizilgan burchak. Bu holda markaziy burchak ichki chizilgan burchakdan 2 marta katta bo'ladi.